Bo'z bo'ri butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydi-yu. Kunduzi ana shunaqachin tirnobka qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Boyavoy. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydi-da. Yo'q. Тренировка ni avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Shvarsenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Baqish, shoshma. Tashakkur, salom alik. Salom ber, salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni girdik. Yo'q qil raqibni, yo'q, raqib yo'q, tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, bilab. Baqish. Давай. Tartas ikki yonga, ikki, shoshma, shoshma. Voh, billat. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yerdaman! Dummasiga tegmaydi! Разбор, разбор, разбор. Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi, капельница ga bittada tushadi-da. Yo kasalmikan, ha? Varikoselmi? Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular только боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? E, конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham чётко. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. A trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lamang.